Ko'zlaringiz quvonchlardan kulib tursin. Yuragingiz doimo baxt deya ursin. Zingizdan omadlar ergashib yursin. Mehribonim tavallidingiz qutlug' bo'lsin. Yaqinlarning ardog'ida bo'ling doim. G'amneligin aslo ko'rmang siz iloyim. Panohingiz bo'lsin mehribon xudoyim. Qadirdonim tavallidingiz qutlug' bo'lsin. Biram issiq bu mehringiz quyoshi. Hammaga birdek yoqar uning otashi. Siz o'zingiz har insonning chin sirdoshi. Shoh zabonim tavallidingiz qutlug' bo'lsin. Ushbu onda qutlagayman yana bir bor. Vaqtingizni butun qilsin Parvardigor. Biz uchun o'zingizni asrang der Durdonaxon. Digonajon tavallidingiz qutlug' bo'lsin.